Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, aziz yurtdoshlar. Bugun 174 magazinni обзор etjakman. Bu yerga to'ychilarimizni chaqirsam, dim to'g'ri keladi. Оптом bahoda. Tovardim ko'p, kelaverasizlar, azizlar. Ориентир ni tushuntirib o'taman. Xiva Elektroset buyum bozori. Asosiy darvozadan kirib kelganda to'g'ridan boraverasiz, oxirgi qatordan aylanib, shunda o'ng tarafingizga aylanib topib kelasiz. Urganch yo'li tarafdan kelganlar, Yagona Darcha tarafdan keluvchilar uchun birinchi qatorda joylashgan magazinimiz. Mana, 174 magazin. Nasiba uka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Yaxshimisiz? yaxshimisiz? Kanalimiz obunachilarimiz uchun, kanalimiz a'zolari uchun скидка lar bormi do'konda? Ayting. Yana ichi ko'rib turgan платной lar, poplilar, selilar hammasi 10 000 so'mdan. Aa, 10 ming so'mdan, zo'r. Mana kazaklarimizni kattalari to'ychilar uchun bular. To'ychilarga 1500 so'mdan katta kazaklarimiz. Borimizni ko'rsangiz. Tovar ko'p, azizlar. Mana Turlari ham ko'p. Корейский lar bor, kashilar bor, bomboqlar bor, bomboqni ko'rsa. Bomboqlar 25 000 so'mdan xolani. Mana, bomboqlar 25 ming so'm ekan, azizlar. Xohlaganingiz. Unda bomboqlarni. Ina, ko'rsatib Натуралка bomboqlarimiz bor ana. Натуралка bomboqlarimiz Shularni 35 000 so'm, скидка o'tkazib beraman ko'p olsalar. Astarliklaringiz ham bor. Bor, bor. Astarliklarni ham ayting. Inan endi saltanatlarimiz bor, 350, 12 000 so'm. 12 ming so'm. Rulon olsalar, 10 000 so'mdan beraman. Zo'r. Inan to'y etamiz deb yurgan to'ychilarimizga yana скидка da ko'rpachaliklarni beramiz. Ish ko'rpachaliklarimiz 40 ming so'm. Hamma цвет i. 40 ming so'mmi 40 shular? ming so'm. Zo'r. Hamma цвет i, hamma rangidan bor. Yine azizlar, 174 Kamilona mina. magazinga kelaverasizlar. Ish yerda 40 ming so'm. Baholar sindi yine. Ukam baholarni sindirdi yine sizlar uchun, azizlar. Qarang, ina shu narsalarimizni hammasi 50 ming so'm xohlagani. Ajoyib bu narsalarni hammasi ina. Ina. Xohlagani 50 ming 50 ming so'm. so'mdan. Ina ranglari bor. Ina bu турецкий ko'rpachaliklar 70 ming so'm. Ina. Buni ham shu bahoda beramiz. Bular ko'p emas, lekin oz. Inan buni ham 70 beramiz, inan. Endi qarang, bunda ajoyiblar baynadim, ina. Bular 100 sotilgan, hammasi 100 sotilgan, Tamam. 120, 100 sotilgan, xohlagani 80 ming so'm, ina. Ina, Zo'r. ina. 80 ming so'm. Qarang, 80 ming so'm. Qarang, men obunachilarimga bundan ham kelishtirib bering. Bo'ldi. Kelishtirib beramiz kelsalar. Lekin hammasi chegaralangan, ko'p emas. Kanalimiz a'zosi ekaningizni aytasizlar, подписка bosib qo'yganingizni aytasizlar. Ina, Ukamdan qarang, bular. arzon olasizlar, azizlar. Hamma rangi, hamma цвет laridan bor, ina. Zo'r. Ina. Ina. Bular турецкий 120, 100 sotilgan ko'rpachaliklar hammasi. 80 ming so'mdan beramiz. Yaxshi. Imanda ina mulamir toza chiqqanlarimiz bor ina. Ava. Турецкий 250, hamma yerda bor bular. 200 bitirib beraman buni. Hamma rangi bor. Faqat sariq цвет i yo'q. Ina bunda bor 300 ming so'mdan sotilganlar ishlar. Ina bu турецкий, ina bu narsalar ina 250 ming so'm bularingiz. Bular boshqa narsa. Ava. Ina. O'sha kelaverasizlar, azizlar, dugonajonlar, bir biringizga uzatib qo'yinglar shu Keyin videoni. Qarang, ko'ring. Bular yana yuzliklardan. Eng xushro'y narsa. Bular 70 ming so'm, xohlagani 70. Yana ko'rsatib o'ting yana. Bular 70 ming so'mdan xohlaganingiz. Yana. Yana. 70 ming so'm. To'ychilar tilqilarimiz ham arzonladi. Ina shu pastda turgan tilqilaringizni 70 ming so'mdan beramiz. Hammasi 70 ming so'm. Yine azizlar, 70 ming so'mdan tilqilar. Keyin qarang, ina bunda yana qimmat tilqilarimiz boradi vaqtda 200 sotilgan, 200. Ava. 130 ming so'mga tushirib qo'yibman. Rulon bor, hammasidan rulon bor. Keyin bomboqlarimiz bor ina. Ina shu натуралка bomboq ina. Hamma цвет laridan bor натуралка bomboqlar. Ava. 35 ming so'm. Ko'p olsalar, undan ham qaytib beraman. Hammasi bomboq bularni ina. Ina. Dym hoşroý eken. Ajaýyp. Toýçy dükandan bu toýçy. Ina mundan tilkilaram bar. Arzan tilkilarymyzdanam bar ina. Arzan tilkilar 30 ming so'mdan. Keyin bularning arzan variantlari bor. 15 ming so'mliklarimiz ham bor ina. Bu to'ychilar uchun. 15 ming so'mdan. 15 ming so'm to'ychilar uchun. Dym zo'r. Xiva Elektroset buyum bozori azizlar, 174 magazin kelaverasizlar. Xirpa to'shakliklarimiz bor ina bunda ina. Ina. Sizni o'zingizni gruppangiz ham bor. Nima deb chiqasiz? Nasiba Xohlovchilar metraj qo'shiladi, onchilar qo'shiladi ina. Keyin ina bu narsani ko'rsating hali ina. Nasiba optim deb chiqasiz. Nasiba metraj optim deb chiqamiz. 70 ming so'm. 70 ming so'm zo'r. Lekin 70 ming so'm demang, meni obunachilarim uch kelsa, 65 bitirib beraman. Bering bitirib. Keyin shu narsalarni ham 50 bitirib beraman ina. Zo'r. 50 ming so'm keladi, xohlaganini 50 beraman shudan. Bu yerda taka deshilar ham bor. Takalar ham bor dapada. Takalar ham bor. Sizni o'zingiz ham menimcha ne aytib berasiz, tikib beradi Tikib ham beramiz. Bor eding. Havan. Nechik bo'ladi tikish xizmatlari? Ko'rpachalikni üzerimizdan aladi, üzerimizə tapşıradı, arzana tikib beramiz. Fakat üzerimizdən alğana tikamiz. Bo'ldi. Buni hamma svet, hamma rasvetkasi bor. Agar shu Instagramdan, Telegramdan kelganlara 5 ming so'm, 5 ming so'm tushib beraman metrine. Obunachilarimiz. Obunachilara. Aytasizlar azizlar, obunachi Ishqi va Uzdurdona kanalining obunachisi ekaningizni aytsangizlar, aytganlarimdan ham sizlar uchun yana 5 ming so'm metrinda qaytib turibdilar. Asa sizlarni Nasiba ukam magazinimda kutib qolamiz.